Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Fashion tuku mashinamizni ishlatayotgan paytingizda qiynalmasligingiz uchun va mashina ish jarayonida buzilishini xohlamasangiz, shu videoni ko'rishni sizga tavsiya qilamiz. Ko'pincha mashinamizni buzilish holatlari mana shu g'ildirakni noto'g'ri teskari tomonga burashdan boshlanadi. Hech qachon mashinani g'ildiragini teskari tomonga buramaslik kerak. Har doim mashinani ishlatishdan oldin g'ildirakni o'zingizga qarab buringlar. Bunda hattoki g'ildiragimizda qaysi tomonga burashni strelka bilan ham ko'rsatilgan. Ikkinchi holat, ba'zida mashinani ninalari sinib qolish yoki qiyshayish holati bo'lishi mumkin. Unaqa nina bilan tikish mumkin emas. Uning uchun nima qilasizlar? Lapkani tepaga ko'taramiz va ninani almashtiramiz. Almashtirish juda ham oson. Buridigan joyi bor. Mana ninani shuni olib tashlaymiz. Sizlarda komplektda bu mashinaga biz yana 4 ta nina qo'shganmiz. O'shanga qo'yib qo'yasizlar. O'rnatish mana ninani to'g'ri o'rnatasizlar. Qani bo'ldi, nina o'rnatildi. Uchinchi muammoimiz ko'pincha mashinamizda ip chaynab qolish holatlari bo'ladi. Uni asosiy muammosi balkim ipni noto'g'ri o'rnatgan bo'lishingiz mumkin. Ipni qanday to'g'ri o'rnatishni biz sizga hozir o'rgatib beramiz. Ipni olamiz, mana ip qo'yadigan joyi bor. Va mana ko'rsatib turilgan joyda shuni o'rnatib mashinamizda ko'rib turgan bo'lsangiz, strelkalari bor. Strelka bo'ylab ipni olib tepaga chiqaramiz. Mana bu joyiga o'rnatamiz. Endi qolgan ishimiz ninani ipni bu yoqqa o'tkazish. Mana bo'ldi. Agar mashinangizda ip chaynash holati kuzatilsa, aslo mashinani qiynamang. Bu degani matoni tortmang. Mahaviklarni buramasdan sekin asta ipni kesishimiz kerak. Tepasidagi ipni kesasiz, tagidagi ipni kesasiz. Mana mahavikni ko'tarsangiz, tepa pastdagi iplarni ham kesib olib, shundan keyin sekingina matoni chiqarib olsangiz bo'ladi. Matoni chiqarib olganingizdan keyin iplarni qaytadan to'g'ri instruksiyaga qarab o'rnatib va tikishni davom qilsangiz bo'ladi. Tepadagi ipni o'rnatganimizdan keyin endi mokdan qanday ipni olishni sizga o'rgatamiz. Buning uchun mokni qo'yamiz. Endi g'ildirak sizga kerak bo'ladi. G'ildirakni o'zingizga qarab buraysiz. G'ildirakni o'zingizga buraysiz mana. Endi tepadagi ipni shuni o'zingizga tortsangiz, mokdagi ipni o'ziga chiqarib beradi. Mana tayyor. Mashinamiz tikishga tayyor. Mashinamizni tikishdan oldin yana bir-ikkita ma'lumotlari kerak sizga. Bu masalan iplarimizni qalinligi, tepasidagi ip va pastdagi mokdagi ipni qalinligi bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. Keyin ipni taranglikni to'g'irlash kerak. Asosan bu 4-5 ta turadi. Lekin bu narsani o'zingiz matoga qarab o'zgartirasiz. Masalan, balandroq qilib yoki pastroq qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari tikishdan oldin bittekni qo'lda g'ildirakni yurg'izamiz. Va keyin tikishni boshlasak bo'ladi. Yana bir muhim narsa bu elektr tok. Agar uyingizda elektr manbayingiz tez-tez o'ynasa va 200 voltdan
kuchlanishgan bo'lsa, bu degani bu mashinamiz yaxshi ishlamasligi mumkin. Bu nafaqat bizani mashina, bu uyingizdagi har xil elektr jihozlaringiz ham shu voltda ishlamaydi. Hurmatli mijoz, shu videomizda ko'rgan maslahatlarga rioya qilsangiz, bu mashinamiz siz uchun ko'p yillar davomida xizmat qilib beradi va hech qachon buzilmaydi. Yaxshilikka ishlating.